Я Дегарі Навіт! Gecenin asosiy jangi qadirli dostlar. Доставал октагонге Эрон Бакиле, Навид Ядгарич. Амин Эргашев октагонга чыкмокта. Рост 188 сантиметров, вес 110 килограмм.
Мастер спорта по кикбоксингу и ММА. Многократный чемпион международных и республиканских турниров. Профессиональный рекорд 4 боя, 3 победы и 1 поражение. Тренер Екбрагимхан Ерфан. Спортклуб Persian Warriors. Итак, поприветствуем Янегари Нави! Бойцу 36 лет, рост 188 сантиметров, вес 120 килограммов. Мастер спорта международного класса по ММА и рукопашному бою. Многократный чемпион международных и республиканских турниров. Профессиональный рекорд. 16 боев, 12 побед и 4 поражения. Тренер Камил Манджиров и Дмитрий Худяков. Спортклуб Fight Baza Ташкент. Итак, поприветствуем! Эргашев Амин по прозвищу Амин Новоинский! Амин Эргашев, друзья! Амин Эргашев! Унинг октагонде джайн олы борыши, жанны натижа кайдишны, антинезы, дойм кудыш. Мы готовы увидеть противостояние этих титанов. Но что я могу вам сказать? Те зрители, которые собрались здесь, и миллионы людей, которые будут смотреть этот турнир, у себя на экранах. Let's get ready to rumble! Судья в ринге Хасанов Дадахон. Дадахон Хасанов. Погнали! Джейн Бошкара Бороды. Biz sizlar bilan birga kuzatamiz so'nggi ko'rsatmalarni berish uchun shay. We will listen carefully to my orders. We do not break their law. We'll stop after they start. Good luck. Вот так она. Middle kick bilan boshlayapti Amin Ergashev. Oyoqqa tashlandi. Ammo qarang, Eron vakili ham zarba ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi kuchli zarbalar yo'llashgan bo'lyapti. Amin Ergashev va diqqat bilan Dadaxon Hasanov jarayonni kuzatyapti. Kurash vakili boksing bo'yicha ham sportchi Dadaxon Hasanov 5-chi, 6-chi zarba. Vazn og'ir, har bir zarbaning qiymati juda baland bo'ladi bunday janglarda. Oh, yana kuchli zarba. Back fist. Mana bu yon taraflama zarbalar. Hammasi yo'llanmoqda aniq mo'ljalga. Qorin qismiga zarba, ikkinchisi. Qo'lini chiqarib olish kerak albatta, turyapti Eron vakili, turyapti. Yana bir marotaba partner. Og'darmoqda. Bog'lagan qo'lini, bog'lagan Yedgari. Chiqarib olmoqda qo'lini. Bog'layapti yana. Bardoshli jang chekina. Shu zarbalarni qabul qilib olsa ham qarshilik ko'rsatishni davom etmoqda, chunki Ergashevning zarbalari ancha og'ir bo'ladi. Ancha, do'stlar, ishoning. Yana zarba, yana zarba, yon taraflama. Hammerfist bu tomondan.
boshni ortasiga zarba berilishi mumkin emas. Endi atayin mana shunday qochishadi jangchilar. Zarbalardan yana ushlash holati. Endi qarang, qo'lini almashtirib hujumni davom ettiryapti Amerika. Chiqib ketyapti, qarang. Yadgari va bo'g'ish usulini amalga oshirish imkoniyati bor. Oh, Yadgari, ha? Mana bunisi ajablanarli holat. Ketdi oxirgacha. Oxirgacha Amin Ergashev. Ketyapti. Yodgari chiqib ketyapti. Mana bunday zarbalar yo'llash imkoniyatiga ega bo'lmoqda. O'ng qo'l. Cross. U qanday bardoshli jangchi, ha? Yodgari haykik Amin Ergashevdan. Oyoqqa tashlanyapti. Yodgari takedown amalga oshirish ilinjida. Imkon bermayapti Amin Ergashev. Bir daqiqa vaqt qolyapti raund yakuniga yetishiga. Middle kick. O'ng qo'l endi juda ko'p zarba o'tkazib yubordi. Soniya vaqt qolyapti raund yakuniga yetishiga. Juda ko'p zarba. Yana bir bor aytib o'taman. Navid Yedgari ammo bardoshli jangchi ekan. Yana bir bor aytib o'tmoqchi. Raund yakuniga yetdi. Birinchisi. Takroriy lavhalarda ko'rishingiz mumkin, qadrli do'stlar. Jag'iga qarang. Yuzasi bor edi bu zarbalarning. Shunga qaramasdan o'zini yo'qotdi. Jangni davom ettirdi. Это невероятная битва титанов. Поддержим бойцов. Дайте жару! Икинчи раунд бошланиш арафасида. Келесі спортшыны хам артып юбориш керек. Едгарини хам, чунки ММА партер. Сырпанчык болып кетеді. Второй раунд. Икинчи раунд. Джисмони холаты. Jismoniy middle kick Navid Yedgari ijrosida. Oyoqqa tashlanyapti Eron vakili. Ammo Amin Ergashevni bunday olish juda qiyin. Yana xuddi birinchi raund ssenariysi. Qorin qismiga, bosh qismiga. Yana zarba. Hammer fist. Pastdan yo'llandi zarba. Yana davom etyapti.
bardosh berishga Navid Yodgari Ergashevning zarbalariga. Zarba kabul kılmayan dek turu yaptı oradan ha. Devam ettiriş gerek Ergaç. Devam ettiriş gerek hazır. Yıktı take down. Ve turu yaptı Barbara, turu yaptı. Bilden nazarat. Ketdi, ketma-ket zarbalar chuqur himoyaga o'tishi mumkin emas. Buni Eron vakili bilsa kerak. Davom etyapti mana shu zarbalarni chuqur himoyada. Yo'q, chuqur himoya emasdi mana. Qarshilik ko'rsatyapti. Qorin qismiga zarba, ikkita ketma-ket. Uraverib charchada Minerga shu raqibni. Перкот, Кескен. Тохтама япты зарба йўлашган Амин Эргашев. 2 дақиқа вақт бор ҳали. Жойлашувни, ҳолатни йўқотиш керак эмас. Pastan yo'llandi zarba, mo'ljalga bordi. Yana pastan zarba. Ketdi chuqur himoyada. Pastan tepadan qayerdan kelayotganligini payqamayapti. Navid Yodgari. Yana pastan zarba yo'llandi. Qarshilik bor ekan-ki, Dadaxon Hasanov turg'izmaydi. Oh, yana ketdi. Oh. Bir daqiqa vaqt qoldi deb aytib o'tilmoqda. Aylandi. Va mount holati. Qani endi qiyin. Tirsak zarbasi darhol. Back mount. Amir Ergashev. Mana shu vaziyat ham uning uchun qulay. Ammo tarafni o'zgartirib turish kerak. Chunki bitta qo'lda ko'p zarba berib yubordi. O'ng qo'lida. Yana zarba. Oh, zarba. Ana mo'jalga boryapti. Yana yo'llamoqda. Turdi-yu. Uzilgach zahoti hozir bosh qismiga zarba yo'llayapti. Yana bir high kick. Oyoqqa tashlanyapti. Eron vakili ammo bardoshiga qo'yil qolmasdan ilojimiz yo'q, ha? Bardoshiga qo'yil qolmasdan ilojimiz yo'q. Middle kick yo'lladi.
Ana undan so'ng mana bu holat. Mana bu jarayon. Grappling kuchli aminlarga chiqdi. Qanday gematoma hozir? Eron vakilining o'ng ko'zida. Azamat Nuftullayev. Qanday gematoma hozir uning? E'tibor qarating do'stlar. Jarohat. Ammo irodasiga qo'yilman. Eron vakilining bardoshiga qo'l qo'lamiz. Kirik zarbasi ham energiyasidan tezroq jang parterga o'tkazish kerak. Navid Edgari o'zi parterga tashlanyapti. Jang davom etiriladi. Sirpanchiq deb aytib o'tishdik kelasi ham. O'ng qo'l zarba o'tdi energiyasida. Xavfli xavfli deb o'ynashdi jarayon. Kross tashlayapti o'ng qo'l Navid Edgari. Tavakkal qilyapti, o'sha yagona zarbaga tayanyapti. Og'irlik yuklashga o'tyapti. Boshqa chorasi ham yo'q, chunki 2 raund to'liqligicha boy berildi. Low kick, sirpanchiq. Amin Ergashev tushuntirdi, hozir nazorat va ehtiyotkorlik birinchi o'ringa qo'yilgan. Tavakkal qilinadigan payt emas. Tashlayapti mana shu o'ng qo'l krossini. Tinmay tashlayapti. Uch daqiqa vaqt qolyapti jang kuniga yetishiga. Low kick. O'tgandek bo'ldi zarba. Endi vazn og'ir bu yerda qisman tekkan taqdirda ham zarbaning kuchi seziladi. Chunki vazn og'ir. Lekin Navid Edgari baribir shuncha zarbalarni ko'tardi. Qo'y. Va yana qulay vaziyatga chiqib boryapti. Ergashev hozir qo'lini uzib oladigan bo'lsa, oyog'ini chiqarib oladigan bo'lsa, klubdan uzib oladigan bo'lsa, yana mana shu zarbalar yo'llaydi. 2 daqiqa vaqt qolyapti. Oyog'ini chiqarish kerak. Qorin qismiga mana bunday zarbalar majbur dedilar. O'rnidan turishga majbur. Qo'lni ko'tarish kerak albatta. Low kick. Ergashevdan rost tashladi, yana oyoqqa yopishyapti.
Yedgari ammo vaziyatni nazorat qilyapti Amin Ergashev. Ha hozir mount qilib oladigan bo'lsa endi qiyin. Endi qiyin. Bir daqiqa vaqt qolmoqda. Hammer fist. Turishga harakat qilyapti Yodgari. 30 soniya. Bu nazoratni qo'ldan boy berilmasa kifoya. Ergashev total ustunlikda, parterda grapplingda kuchliroq ekanligini avvalda ko'rsatdi. Endi sanoqqa ko'p himoyaga tegishgan bo'lishi mumkin, lekin bu vaznda himoyadan ham o'tadi zarbalar. Bu birinchidan, ikkinchidan son jihatidan qancha zarba qabul qilib oldi Navid Yedgari bilmadim. Ammo juda ko'p. Bardoshiga qo'ydi. Va jang yakuniga. Jang kecha yakuniga yetmoqda. Va bir-biriga minnatdorchilik bildiryapmiz. Ikki super og'ir vazn toifasi jangchilar Amin Ergashev bilan fikrlarini bildiryapti. Mana shu Amin Ergashev ochiq ko'ngil o'zi ham juda ajoyib. Raqibini qo'llaydi. Uning bardoshiga, irodasiga qoyil qolmasdan iloji yo'q. Tajriba Amin Ergashev tarafida edi. Ko'rsatdi. Grappling kuchliroq bo'ldi. Yakun o'zingiz ko'rasiz. Перед объявлением победителей хотел бы пригласить в октагон заместителя министра по развитию спорта в Узбекистане Шахрило Мухамедов. А также хотел пригласить вице-президента Олимпийского комитета Ташматова Шевзота Раксибаевича. А также пригласить основателя АТСС. Вице-президент Ассоциации смешанных единоборств Узбекистана, действующего бойца ММА, действующего чемпиона мира по WTKF Volkova Total Federation Мустафара Раджабова. Rasmiy insonlar chaqirilyapti. O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi prezidenti Toshmatov Sherzod, Shahrullo Mahmudov, Muzaffar Rajabov barchasi hozir oktagonga chiqishadi. Итак, у нас есть победитель в этом финальном противостоянии титанов. Победу решением судей одержал Ергашев Амин по прозвищу Амин Новоинский.
Emin Ergaçlı'nın galibası kayıt edilir kalbi dostlar. Tağdırlaş marasımı bu yerde.